Assalomu alaykum, azizlar, qadrli yurtdoshlar. Mana, xudo xohlasa, biogumus доставка larni davom ettirmoqdamiz. Bugun Chorsu Gulbozoriga 1,5 tonna упаковка li biogumuslarimizni доставка qilib jo'natmoqdamiz. Hamda undan tashqari mana tayyor gruntlar bor. Bu gruntlarni asosan to'ydagi gullarga bemalol foydalansa bo'ladi. Har qanaqa turdagi gullarga. Ko'p turdagi xonadonlarda, ko'p qavatli xonadonlarda tuproq, yana qo'shimcha tarkibiy elementlar yo'q bo'lishi mumkin. O'shaning uchun buni olib, tayyor tuvakka har qanaqa turdagi gullaringizni o'tkazsangiz bo'laveradi. Undan tashqari tayyor biogumuslar bor, навал holatda hamda упаковка lik 10 kilo, 5 kilo, 3 kilo hamda litr hisobida ham olishingiz mumkin. Mana, навал shaklda ham biogumuslarimiz hozirgi kunda tayyor. Sifatli biogumuslarimiz bir yil davomida Kaliforniya chuvalchang organizmda o'tkazgan hamda biz har 6 oyda laboratoriya xulosasidan o'tkazamiz. Ya'ni bu ertangi ekilayotgan har qanaqa gullar, ko'chatlarni sifatini oshirish uchun. Biogumus xususiyati yerdagi tuproqning unumdorligini oshiradi, namligini me'yorida saqlaydi hamda hosildorlikka ham juda ham katta samara beradi. Bizni manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Toshkent shahar, Toshkent viloyatlari bo'yicha доставка larimiz mutlaqo tekin. Hamda Kaliforniya chuvalchanglari ham sotuvda bor.